Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning bir kunlari. Abdulaziz Usmon. Allohu akbar, Allohu akbar. Xufton namozi. Allohu akbar. U zot sallallohu alayhi va sallam ovqatni yeb bo'lgach, muazzin xufton namoziga azon aytguniga qadar uyda o'tirar edilar. Xufton namozini kechiktirib o'qishni yaxshi ko'rar edilar. Shuning uchun sahobalarni xufton namoziga shoshiltirmasdilar. Agar ular masjidda yig'ilgan bo'lsa, chiqib o'qir edilar. Agar hali yig'ilmagan bo'lsa, kechiktirib o'qir edilar. Ummatlariga mashaqqat bo'lmasligi uchun xufton namozini kechiktirib o'qishni buyurmaganlar. Xufton namozida ham xuddi asrdagidek o'rtacha uzunlikdagi suralarni qiroat qilardilar. Sahobalarning charchaganini inobatga olib, uzun suralarni o'qimas edilar. Anas radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamchalik yengil va mukammal namoz o'qib bergan imomning ortida namoz o'qimaganman degan edilar. Yoxuda namozga kirishgach, yosh bolachalarning yig'isini eshitib qolsalar, qiroatni qisqa qilib, namozni tugatib qo'yar va men namozni uzun o'qimoqchi bo'lib turaman-da, keyin go'dak yig'isini eshitib, onasiga mashaqqat tug'dirib qo'ygim kelmay, namozimni yengil qilaman, der edilar. Bir kuni xuftonni tunning yarmida o'qidilar. Namozni o'qib bo'lgach, sahobalarga ogoh bo'linglar. Odamlar namozlarini o'qib, keyin uxlab ham bo'lishdi. Sizlar esa modomiki namozni kutar ekansiz, namozdasiz, dedilar. Yana bir kuni ba'zi yumushlari bilan mashg'ul bo'lib, namozni to tun yarmigacha kechiktirdilar. Keyin chiqib sahobalariga namoz o'qib berdilar. Namozlarini tugatgach, hozir bo'lganlarga qarata, biroz shoshilmanglar. Shunga sevininglarki, Allohning sizga bergan ne'matlaridan biri shuki, ushbu soatda odamlar ichida sizdan boshqa namoz o'qiyotgan birorta kishi yo'qdir, dedilar. Bu gapni eshitgan sahobalar xursand holda uyga qaytishdi. Xuftondan keyin sahobalarga ma'ruza qilishlari nodir holat edi. Odamlarning kun davomida ishlab charchaganlarini inobatga olib, kamdan-kam hollarda ma'ruza qilishlari mumkin edi. Odatda ma'ruza qilmas edilar. Yoxida juda muhim gap bo'lsa, aytib qo'yardilar. Lekin bu ham juda qisqa vaqtni o'z ichiga oladigan gap bo'lardi. Namozni tamomlab salom bergach, ayollar chiqib ketguncha o'tirardilar. Ayollar masjiddan chiqib ketganiga ishonch hosil qilgach, o'rinlaridan turar edilar. Shundan keyin sahobalar ham turishardi. Garchi ayollar masjidga kelgan bo'lsa-da, ularni o'z uylarida namoz o'qishga targ'ib qilar va ayol kishining uyi ichida o'qigan namozi uyining ayvonida o'qigan namozidan afzalroqdir. O'ziga maxsus to'sib qo'yilgan makon ichida o'qigan namozi esa uyining ichida o'qigan namozidan afzalroqdir, der edilar. Namozdan keyin qilinadigan zikr va tasbihlardan so'ng hujralariga kirib ketardilar. Rasulullohning tunlari. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xuftonning farzini o'qib bo'lgach, uyga kirib, 2 rakat sunnatini o'qib olar edilar. So'ng ahllari bilan suhbatlashib o'tirardilar. Yoxida ansoriy sahobalarning oldiga borib, ular bilan suhbatlashar, yoxida Abu Bakr radhiyallohu anhu ning uylarida Umar va Abu Bakr radhiyallohu anhumo bilan musulmonlar ishi borasida suhbatlashar edilar. Uyga qaytishda Umar radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bilan birga qaytar va u zotning suhbatlaridan bahramand bo'lib uyiga kirib ketar edi. Ba'zan qaytayotganlarida yo'lda chiroyli tovushi bilan Qur'on tilovat qilayotgan sahobaga duch kelib qolsalar, uning o'ziga bildirmay qiroatini eshitib o'tirardilar. Bir kuni tunda Abu Muso Ash'ariy radhiyallohu anhu ning
Qur'on tilovat qilayotganini ko'rib qolib, unga bildirmay, qiroatni eshitib o'tirdilar. Ertasiga esa Abu Muso radhiyallohu anhuni ko'rib, kecha tunda sening qiroatingni eshitib turganimni ko'rganingda edi. Haqiqatan ham senga Oli Davudning naylaridan biri berilganda Bir kuni tunda ikki sahobalari Abu Bakr va Umar bilan masjidga kirdilar. Qarasalar, Abdulloh ibn Mas'ud namozda Niso surasini tilovat qilayotgan ekan. Uning qiroatini eshitish uchun turib qoldilar va Abu Bakr hamda Umarga kimni Qur'onni xuddi nozil bo'lganidek qiroat qilish xursand qiladigan bo'lsa, Ibn Ummi Abidning qiroatida o'qisin, dedilar. Tungi payt masjidga kirsalar, Ahli suffadan uyg'oq sahobalar eshitadigan qilib past ovozda salom berar, uxlaganlarni uyg'otib yubormas edilar. So'ng uylariga kirishdan oldin masjidda namoz o'qib, keyin hujralariga kirib ketardilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sahobalariga uxlashdan oldin eshikni yopish, suvi bor idishlarning ustini berkitish, shamchiroqlarni o'chirishni buyurar edilar. İmam Buxoriy rahmatullohi alayh rivoyat qilgan hadisda bu haqda shunday deyilgan. Jobir radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi va sallam eshigingni qulfla va Allohning ismini zikr qil. Chirog'ingni o'chir va Allohning ismini zikr qil. Suvdoningning og'zini bog'la va Allohning ismini zikr qil. İdishing ustuna biror narsani ko'ndarang qo'yib bo'lsa ham berkir va Allohning ismini zikr qil, dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bir kunlari. Abdulaziz Usmon.